Men yaqinda namoz o'qishni boshladim, lekin odatda tirnoqlarimga lak surib yuraman. Xizmat vazifam shuni taqozo qiladi. Menga aytishlaricha, lak tahoratni to'laligicha olishga to'sqinlik qilar ekan. Shu rostmi? Avvalo, bu savolni yo'llagan singlimizni buyuk bir baxt, ulkan bir saodat, namoz o'qish baxtiga sazovor bo'lganlari bilan muborakbod qilamiz. Alloh subhanahu va taolo ato etgan bu ne'mat u kishi uchun va boshqa barchamiz uchun bardavom bo'lishini tilab duolar qilib qolamiz. Bu singlimiz haqiqatdan namoz o'qishni boshlashlari bilan buyuk bir saodatga erishibdilar. Alloh taolo bu saodatni muborak qilsin. Endi tirnoqqa lak surtish va uni tahoratga bo'lgan ta'siri to'g'risida gapiradigan bo'lsak, agar o'sha surtilgan lak qalin bo'lib, tahorat qilgan paytda asl tirnoqqa suv yetishiga to'siqlik qiladigan bo'lsa, haqiqatdan bo'lmaydi. Ya'niki, tahoratda yuvilishi lozim bo'lgan ma'lum bir badanning qismiga suv yetmay qolgan bo'ladi. Mana shuning uchun demak, singillarimiz lak surtish paytida mana shu qoidani eslashlari kerak. Qalin laklar, suvni o'tkazmaydigan laklardan chetlanib, demak, yursalar nihoyatda yaxshi bo'ladi.